Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Kuningizlar xayrli o'tsin. Bugun sizlar bilan Honji emas, bu ko'rib turgan mashinalar Henji deyiladi. Henji mashinasini bitta ko'rib chiqamiz. Xo'p, Xitoy kundan kunga har xil modellar chiqazadi. Men o'zim ham daraja mana obzor qilib turib, o'zim oxiri yeta olmay qolaman, chunki juda ham ko'p bekorga yetishmagan. Telefon bilan mashinani oxiriga yetib bo'lmaydi deb. Xo'p, xullas, yangi model. Men ko'rmaganim uchun yangi model. Sizlar bilan bugun shu mashinani obzorini ko'rib chiqamiz. O'rtoqlar, bu mashina 26 ming ekan. Narxiga arziydimi yo'qmi? Sizlar bilan shuni bugun bitta ko'rib chiqamiz. Xo'p, birato'la xarakteristikasini aytib ketaman. Bitta zaryadka bilan 602 km yuradi. 0 dan 100 gacha razi bo'lmi? 78 sekund ekan. Batareya 78 kWh. Xo'p, ot kuchi bo'lsa 204 degan. Ana endi bu mashinani bitta sizlar bilan ko'rib chiqsak. Xo'p, pultini ko'rinishi mana bunaqa tarzda ekan buni. Sherri emblemasi bor, hamyog'ida Honji o'zini emblemasi bor ekan. Xo'p, ochadigan bo'lsak, mana farlar yonishi. Mana bu qoshi xuddi Honjilarnikiga o'xshab ishlab chiqarilgan. Faralar bo'ladigan bo'lsa, keladigan bo'lsa, hammasi uje yangi anaqalar linzaviy faralar chiqazotdi. Xo'p, oldilarda 6 parktronika bor ekan. Bu degani uje mashina normalli mashina degani 6 parktronika. Chunki ko'p mashinalarda bilasizlar 2 ta 4 ta bo'ladi. Bunda yonda ham bor. Avtoparkovkalari ham bor ekan buni. Hozir ishlatdik. Sizlar bilan endi mashinani bitta bemalol gaplashib ko'rib chiqaylikda. Qaranglar qanaqa ishlangan. Hozir kapotni ochib ko'ramiz buni. Xo'p, zamoga 2 marta ekan. Bezapasnisti uchun bunda 2 marta qilingan ekan. 2 marta tortsanglar ochiladi. Ochadigan bo'lsa qaranglar, amortizator bor ekan. Xo'p, amortizator borligi bu plusi. I kelgan, shunga qilingan. Honji o'zini emblemasi yozilgan ekan. Bu yorlarni ochadigan bo'lsak, suv quyadigani yo'da nima bor ekan? Bu yoqda ham rashidli bachok turibdi. Bu yoqda akkumulyator. Zaryad akkumulyatorlarda ham o'zini Honji emblemalari bor ekan. Xo'p, bilasizlar, Mercedes, BMWlar ham hamma yog'iga o'zini emblemasini qilib chiqadi, chunki mana shu brendniki degan maqsadda bir xil mashinalar yo'naq qilinadi, bir xil mashinalar har xil zborkadan yig'ilgan bo'ladi. O'shaning uchun premium nomi chiqqan mashinalar o'zining brendini hamma yoqqa qo'yib ketadi. Xo'p, endi kelgan bu o'rtoqli dob opsali ekan. Razmeri diska, saka diskasi mana 265 40 R 21 saka diska turibdi. 21 o'zingiz tasavvur qilinglar, mana qarang, mana shunday balonda bu. Ko'p mashinalar ko'rsataman, razmeri mana bunaqa ekan, arqdan o'tsa-etsa kulyapti. U mashina baloni ham o'rtoqlar katta bo'ladi. 21 saka diska. Oddiy misol tasavvur qilinglar, Matizlarda 13 turadi, Lacetti'da 15 turadi. Bunda uje zavodskoy 21 bilan turibdi. Bizda bilasizlar, qiziqadiganlar bor, 22 qo'ysanglar ham uni ichiga kirib ketaverar ekansiz. Xo'p, mana bu joyda ochadigan bo'lsa, zaryadkasi ikki tomonda ekan, bu yoqdan Damashqning, nari yoqdan Bistra tarafi ekan. Xo'p, kelgan buni aytmoqchi, rangiga keladigan bo'lsa, rangi nardi grey, lekin oddiy mativ emasdi. Buni ichida perlamotor bor ekan. Quyoshga qo'yganda mayda perlamotorlar ko'rinyapti. Xosoyat turimiz uncha bilmayapti. Kelgan Baku keladigan bo'lsa, Baku ko'rasiz ham, bir qarishdan qotdi. Baku ham juda qotdi ekan. Mashinaning o'zi ham qotdi. Xo'p, mana bu yoqda pavrotning joylari, eshigi bo'lsa, ochiladi. Ruchkasi o'zi ham chiqib beradi, yopib turganda bosib ochasizlar. E'tibor beringlar, oynalarigacha Henji. Bu значит, bu ham katta brend degani, hamyog'i Honji bo'yotdi, Henji bo'yotdi. Xo'p, oynalarni tushiramiz. Ikki material ishlatilgan materiallar ekan bo'lsa, yumshoq materialdan ishlatilgan ekan, bu yoqlari koje ekan. I tegalagan plastik. Xo'p, oyna ko'taradiganlari, to'rttalas avto oyna blokirovka, bakoy ligrovkalari, i eshik ochadigani bu rostkamli xrom ekan. Endi skanserni o'chirib qo'yamiz. Xo'p,
Sidenalar ekalada yonsa, sidenalarda abduh abgrip polni elektro paket ima bakko poddershkalarda ham ligrovka qo'ysangiz bo'ladi polni. Menga bu mashinadan yana bitta yoqayotgan tarafi knopkalar ko'p ishlatilgan ekan. Bir xil mashinaga o'xshab, faqat rul monitor emas. Bunda hamma narsa knopkada. Oddiy misol bilan bu yoqqa kelamiz. Ruchnoyimiz, mana parkovka, i mana far yoqib o'chiradiganlar ham knopka qilingan. Tumankalar, mana bitta blokirovka eshik ochib yopadiganlari. Rullariga keladigan bo'lsa, rullari ham multimedia, bu yerda ham palas udrjeniyalari, hammasi blokirovkalar mana shu yerda bor rulni o'zida. Skorisimiz o'ng tarafga qo'yilgan richagda. Bu yerda mana oyna artadiganlarimiz ham polni mana knopka ishlatilgan. Endi ichlariga keladigan bo'lsa o'rtalar, u yoqdan bitta kelasini u yoqdan ko'ramiz. Xo'p o'rtalar, ana endi bu tarafdan ko'radigan bo'lsak, sraza kelishinglar bilan mana bu katta monitorligi ko'zingizga tushadi. Bu yoqda qaranglar, bitta, bu yoqda sentralni katta ikkita, bu yoqda uchta monitor qo'yilgan ekan. I mana mana bu narsalari bor-ku, dekorativni bu xuddi zvezdniy nebaga o'xshab yonib berib turar ekan. Kech payt bu mashinani kechqurun ko'rish kerak. Kech payt uje vashi svetlari bilan boshqacha ashushini beryapti. Endi oldiga keladigan bo'lsak, oldida katta joy bor. Bizda bilasizlar, mana bunaqa dokumentlarni qo'yib yurishga joy har doim qidirib qolinadi. Shu payt libonasi tashib qo'ysangiz bo'ladi. Face ID'si bor o'rtoqlar, Face ID bor. Yon stol ukalada pishalka bor. Tomi oq qilingan, oq material ishlatilgan. Tepa tarafini gaplasangiz, salonni kuzatadigan kamera bor. Bakoylari, endi tepa qismiga keladigan bo'lsak, bu yerda shtorkamiz, shtorkani o'zi emas, buni daji lukki ham bor ekan. Hop, luklarigacha bor mana. Endi qaranglar, bu mashinani, u mashina zo'r, bu mashina zo'r demayman, yomon demayman, chunki hammasi o'ziga mos, o'ziga xarakteri bor mashinalar bo'ladi. Bu mashina qaysi mashinalar bilan solishtirib ko'rsak bo'ladi. Masalan, Champion. Shunga narxi yaqinroq. Champion ham hozir 29 ming bo'lib ketdi, narxi oshyapti. Bu mashinamiz hozir 26 ming, keyin Depal SL07lar bor. Depal S7lar narxi 27 ming. O'shalarni narxi tomonida solishtirsak bo'ladi. Ulardan yaxshimi, yomonmi demaymiz, endi o'zingiz ko'rasizlar. Xo'p, endi bar qismiga keladigan bo'lsak, oqila bar qismi mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ikkita deflektor, bu yerda avarikalar qo'yilgan. I momentni bunda ochadigan bo'lsak, ikkita pastkanchi va 12 volt zaryadli joyi bor. Menga yoqqan tarafi mana bu taxta tekstraturasi. Asosan boshqacha qanaqadir ishlangan ekan. Degan, mana bu yoqqa keladigan bo'lsak, stop start, mana parkovkasi, bu yerdan rejimdan o'zgartirasizlar, podagreflari, eshik blokirovka va bagajni mashinadan turib ochib yopsak ham bo'ladi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana bu yoqida telefon uchun zaryadli joyi bor va barchugini ochib bir qarichaga chuqurroq bari bor ekan. Xo'p, barida aniqi yo'q, sraz ochiladi, yopiladi. Barchoyga keladigan bo'lsak, barchoy ham kichkinagina ekan, udobna, lekin bu ichi plastmas, hech nima zashti shunga qilinmagan ekan. Xo'p, sizlarga ham bu tarafdan ko'rsanglar mana. Sizlarga Spartinga o'xshab ishlatilgan, ishlangan bakoy poddershkalari mana Abduf Abagrep preparatsiyalari hammasi bor. Xo'p, endi bu mashinamizni orqa tarafiga o'tib ko'ramiz. Orqasi kengmi yo'qmi, o'shani ham ko'ramiz hozirlar bilan. Xo'p, endi sizlar bilan orqa tarafini ko'radigan bo'lsak, eshiklarida prisoska yo'q ekan. Ochamiz. Xo'p, orqa obshivkalar ham oldi bilan bir xil ekan. Buyoqlari koja, endi orqasiga o'tiradigan bo'lsak, orqasida mana o'tirimiz, mana shu joyi ham bor, sidenani oxiga surib qo'yganman. Endi berib turasan. Xo'p, orqadan mana bu panoramadan tushib ketsak, orqadan ko'rinishi mana shu tarzda bo'ladi. Orqada o'tirganlar shu atmosferani ko'rib ketadi. I bu yerda mana Honji betga ham yozib qo'ygan, hamma yoq Honji ekan, Honji ekan. Pastda ikkita zaryadkasi bor, qarmashkasi bor, bu yerda deflektorlari. Xo'p, orqada bu yerda sensor chirog'i bor. Sensor ishlaydi. Orqalari ko'rinishi shunaqa tarzda ekan. Xo'p, orqasida o'tirish ham yomon emas, lekin eshiklari vashi qalin ishlangan ekan. Bu eshiklari qalin ishlangan.
qopni ko'rsam bir qarich mana zashtalari ham и mana eshikda ham rezinka bo'libdi bu yerda и salonni ichida ham rezinka bo'libdi двойной rezinka значит bu degani shunki ham yaxshi bo'ladi endi orqa tarafiga kelamiz o'rtoqlar sizlar bilan orqani ko'rinishi orqa mana dashinglarga xonjilarga o'xshab ketadi chunki chirog'i formasi mana shunaqa bo'lgani uchun xo'p orqasida ham 6 ta parktronika bor ekan o'rtoqlar bu parktronika bizda bizga nimada yordam beradi parkovka qo'yotganda yordam beradi kelgan avtokruzlar yoqib ketayotganda mana shu hammasi ishlab yordam beradi orqa spoilerlari bu yoq to'g'rimizniki и bu yoqda mana dvornigimiz bor ekan задний дворник spoilerlari ham katta ekan borku yaxshi ishlangan xo'p bagajini endi ochib ko'ramiz bagaj elektropaket ochadigan bo'lsak bu yoqda mana kelgan boya biz ochib ko'rdik bu yoqda qaranglar poliklar o'ziniki hamma mashina bitta chiqsa buni poliki ikkita ekan ikkita bir xil polik zapasiga bergan bu значит bittasini yuvib qo'ysanglar materialniy bo'lgani hisobiga deb o'yladim bu quriguncha ikkinchisini qo'yib ishlatib tursanglar bo'ladi ho'p bagajni объем sig'imini ko'ryapsizlar chempiondan kattaroq ekan mana bunisini tortib joyiga ilib qo'ysak ham bo'ladi buni и mundoq ichiga kirgizib yuborsak ham bo'larkan ho'p ochib ko'radigan o mana bu joyi katta ekan mana bu yerga bu narsa qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi bitta kichikroq chamadon ham chiqib ketar ekan mana bunaqa joyda ham mana bu narsalarni alohida tushib ketmaydigan qilib qo'yib qo'ysa bo'larkan san alohida ochib mana bu nimadir qo'yib qo'ysa ham bo'larkan ichida bitta sveti bor ekan bo'ldi ho'p bundoq o'tirib oladigan bo'lsak bunaqa moshinalar o'zi shunga yaxshi yomg'ir yog'ayotganda ochib qo'yib kofe ichib o'tirgani yaxshi ekan ho'p o'rtoqlar bilaman bizani obunachilar ichida biza boshidan moshina haqida ochganmiz kanalni bizani obunachilar ichida puli ko'p okalar bor bilaman har xil moshinalar nimaga chiqyapti bir marta yashaymiz xohlaganingizni haydab maza qilib yoqtirganingizni olib bir yurib haydab ko'rish kerak ho'p endi bu moshinaga to'xtaladigan bo'lsak razmerlari bo'yicha kattalik bo'yicha chempion S7dan kattaroq ekan bu model to'g'ri bizga bivaydiga o'xshab juda ko'p kirib kelmagan kamroq lekin hamma zapchasini zakaz qilib olib keltirsa bo'ladi ho'p endi sizlar bilan gap boradigan bo'lsak buni aytmoqchi 360 gradus kamera balobatlar hammasi bor endi sizlar bilan qiziqroq joyi bu moshinani bitta haydab ko'ramiz и ichidagi monitor funksiyalarini ham ko'ramiz monitorni manga yoqqan tarafi temasi boshqacha ishlangan ekan ana hamma moshinaga o'xshab bir xil emas buni temasi qora bilan tillarang aralashtirilgani uchun boshqacha ko'rinyapti premium class bo'ladiku bir xil tillarang yoqadiku o'shaning uchun tillarang aralashtirilgan ekan aytgancha boya rangini aytdim mana hozir man sekin quyoshga haydab chiqaman rangini qanaqa tovlanishini o'zinglar bitta ko'rasizlar hozir kamerada rangi qalay ko'rindim bilmayaptim endi bitta salonga kirasizlar bitta haydab ko'ramiz hop mana hozir lijashikdan o'tib ko'ramiz moshinani atak uzun kutishi ham yaxshi ekan ko'ryapsan 21 sekundga o'tishini ko'ryapsanmi agar bunga 19 katta 55 60 bilan taqib qo'yadigan bo'lsak nevdorojniy ham bo'lib turar ekan borku ho'p endi sizlar bilan o'rtoqlar yurishini bildik endi hozir bitta razgomini ham ko'ramiz lugodasiga 7-8 sekund deyilgan juda tez emasu lekin krossover uchun нормальный o'rtoqlar bitta hozir nari orqa tarafga o'tamiz moshina yo'q joyda bitta razgomini ham ko'ramiz chinglab ortga ketadi
Operator ham o'y davratdi. Bu 708 emas bu bor. Bu tezroq qanaqadir. Qo'rosilan yurishini. Sezilyaptim, sizlar yo'q bilmadimi? Biz normal skorsi ketyapmiz uje. Bu gaz tashab, mana favoritga kirishi. Favoritga kirishini ham ko'rdik. Yo'qmas. I tormozi yapıyor. Majgov deshi razgon ovatdi, tormoz bosganda normal to'xtagan edi. Xo'p, o'rtoqlar, bugungi obzor sal spokoyniy bo'ldi. Siz o'tgan bo'lsangiz, har xil yo'nalishimizni sal yo'q-yo'qlarini chaqlab to'g'rilaymiz. I men kommentariyalarni hammasini o'qiyman. Mani kanalimda ketgan 100 ming prosmotr ham menga ancha narsani gapirib beradi, chunki kommentariyada bilganim bor, bilmagan narsalarim bor. To'g'rilab ketishadi o'rtoqlar. O'shaning uchun azgina kichkina xatoliklar bo'lsa, nima desa bo'ladi? To'g'rilab ketasizlar o'rtoqlar va kanalga layk, podpiska bosib qo'yishni unutmanglar. Degan shu mashina yoqqan bo'lsa, opisaniyada mana shu pastida ham ko'rsatib qo'yaman. O'sha raqamga murojaat qilib, bemalol shu mashinani xarid qilishingiz mumkin. Yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, mana shu nomerga bemalol murojaat qilaverasiz. Bundan tashqari bizda har xil mashinalar bor. Eng ko'p sotilayotgan mashinamiz hozir Honju EQ5 bo'ldi, chunki narxi hozir 17200 dan. Biznes beryapti ekan, ko'pchilik Yandex'ga o'tdi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, menga xayrli bo'lsin. Zani kuzatib turinglar, like, podpiska, sanchmasa o'rtoqlar. Sanam, imminda shu ani gaplashayotgan